Yoshimiz o'tgan sari aqlimiz to'lib borar ekan, biz $30 soat ham, $3000 soat ham bir xil vaqtni ko'rsatishini tushunamiz ekan. $30 hamyon ham, $300 hamyon ham bir xil miqdordagi pulni sig'dirishini tushunamiz ekan. Mashina $30,000 bo'ladimi, $300,000 bo'ladimi, masofa va yo'l bir xil bo'ladi. Yetib boradigan joyimiz ham bir xil bo'lar ekan. Uyingiz 300 kvadratlikmi, 3000 kvadratlikmi, unda bir xil yolg'iz bo'lasiz. Sizning haqiqiy ichki baxtingiz dunyoning moddiy narsalardan kelib chiqmaydi. 8 milliard dollarni qoldirib qo'ygan juda katta biznesmen, cho'qqiga chiqqan odam aytayaptiki, sizni haqiqiy baxtingiz dunyoning moddiy narsalardan kelib chiqmaydi. O'shuncha puling bo'lsa ham baxtli bo'lmaysan ekan deyapti. Bizda o pulda 10dan biri ham 100dan biri ham yo'q. Lekin shuni orqasidan yugurib yuribmiz.